Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar bugungi ko'rsatuvimiz ichki ishlar sohasiga ishga kirishni istagan yoshlar uchun ayni manfaatli bo'ladi deb o'ylaymiz chunki studiyamizga andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasining xodimlari tashrif buyurishgan ular ayni mana shu sohaga ishga kirishning tartibi qanday bo'ladi sinovlar qanday kechadi shaffoflik mexanizmlari qanday ta'minlanadi adolat jarayonlari qanday yo'lga qo'yiladi shu haqda atroflicha ma'lumot berishadi assalomu alaykum xush kelibsiz bilishimizcha bu yilgi tartib avvalgilardan ancha boshqacha yangiliklar va qulayliklar bor ekan eshitishimizga qaraganda dastavval e, yaxshiroq tanishtirib o'tsak chunki hamma yoshlar ham e, avvallari hujjat topshirib ko'rmagan sohaga birinchi marta hujjat topshirayotganlari bor bosqichlari qanday bo'ladi avvalambor assalomu alaykum so'zim boshida ichki ishlar organlarida xizmatni o'tash tartiblari o'zbekiston respublikasining 2016 yil 16 oltinchi sentyabrdagi ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonuni hamda o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming o'n yettinchi yil yigirma to'qqizinchi noyabrdagi o'ttiz to'rt o'n uch sonli qarori bilan tasdiqlanganligi nizomda belgilanganligini ta'kidlab o'tmoqchiman jumladan ichki ishlar organlarida xizmatni o'tash tartibi to'g'risidagi nizomda nomzodlarni tanlab olish tadbirlarini tashkil etish va o'tkazish hamda nomzodlarning hujjatlarini rasmiylashtirish tartibi o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vaziri tomonidan belgilanishi ko'rsatib o'tilgan ichki ishlar vazirligi tuzilmasida ham ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash departamenti tashkil etildi ushbu departament mas'ul xodimlari tomonidan nomzodlarni xizmatga qabul qilish amaliyotidagi mavjud muammolar o'rganib chiqilib vazirlik rahbariyatiga tegishli takliflar kiritildi keyinchalik ichki ishlar vazirligining takliflari asosida o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming o'n yettinchi yil dagi o'ttiz to'rt o'n uch sonli qarori bilan tasdiqlangan ichki ishlar organlarida xizmatni o'tash tartibi to'g'risidagi nizomga kiritilgan o'zgartirishlarga muvofiq ichki ishlar vazirining ikki ming yigirma ikkinchi yil beshinchi martdagi ellik ikkinchi sonli buyrug'i qabul qilindi bu buyruqning mazmuni ichki ishlar organlarida xizmatga nomzodlarni tanlab olish tadbirlarini tashkil etish va o'tkazish tartibi to'g'risidagi yo'riqnoma tasdiqlangan yo'riqnomada ichki ishlar organlariga qabul qilinayotgan nomzodlarni ma'naviy axloqiy sifatlari psixologik va intellektual rivojlanganligi -gə, jismoniy tayyorgarlik -gə, hamda də bilim darajasini baholash tizimi mutlaqo qayta ko'rib chiqilib zamon talablariga mos ravishda eng muhimi ushbu hujjat 2022 yil 9 martda 3352 son bilan adliya vazirligidan ro'yxatdan o'tkazilib normativ hujjat sifatida qabul qilindi yangi tartibga asosan nomzodlar uchun tanlovlar quyidagi bosqichlarda qatnashadi demak dastlabki o'rganish bosqichida avvalo tanlov e'lon qilinadi mavjud ana ichki ishlar organlarida mavjud bo'sh lavozimlardan kelib chiqqan holda tanlovlar e'lon qilinadi tanlovlar kamida 1 oy oldin andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasining rasmiy veb sayti hamda ijtimoiy tarmoq sahifalari orqali e'lon qilinadi bunda o'sha tizimga qabul qilinayotgan nomzodlarga qo'yiladigan talablar ham ko'rsatib o'tiladi ya'ni misol uchun oladigan bo'lsak hozirgi vaqtda qo'shimcha berilgan shtat birliklari voyaga yetmaganlar masalalari bo'yicha inspektor psixolog lavozimiga to'xtaladigan bo'lsak bunga asosan pedagog huquqiy mutaxassislikka ega bo'lgan nomzodlar qabul qilinishi belgilab qo'yilgan bunda nomzodlarning bo'yi biru 65 dan erkaklar pas bo'lmagan harbiy xizmatni o'tagan ayollar biru oltmish santimetrdan kam bo'lmagan nomzodlar qabul qilinadi nomzodlar tanlovda e'lon qilingan kundan boshlab o'sha hududiy yashash joyidagi ichki ishlar organlarini kadrlar bilan ta'minlash bo'linmalari xodimlariga murojaat qiladi bunda nomzod o'zi bilan birga fuqarolik pasporti oliy o'quv yurtini tamomlaganligi haqidagi diplom hamda harbiy xizmat o'taganliki to'g'risidagi harbiy guvohnoma yashash joyidagi poliklinikadan bo'y balandligini ko'rsatilgan nol sakson olti forma tibbiy ma'lumotnomani taqdim qiladi dastlabki suhbat yakunlangandan so'ng nomzodni jismoniy tayyorgarlik darajasini aniqlash maqsadida o'tkaziladigan mashg'ulot o'tkaziladigan sinov olinadigan joy bo'yicha qo'shimcha unga xabardor qilinadi demak sport mashg'ulotlarini topshirish vaqtida o'g'il bolalar uchun turnik ya'ni to'sinda tortilish hamda yuz metrga yugurish i ming metrga uzoq masofaga yugurish bo'yicha sinovlar qabul qilinadi qancha shartni bajarishi aniq bitta tizimga solinganmi aniq chegarasi me'yor bormi yoki nisbiy olinadigan tushunchami bu bu yerda endi aniq tizimga solingan bu narsa masalan sport mashg'ulotlari asosan uch bosqichda bo'ladi bunda nomzod fuqarolik pasporti bilan tashrif buyuradi o'sha yerda kichik komissiya a'zolari tomonidan sport sinovlari qabul qilinadi demak birinchi bosqichida turnikda tortilish agarda nomzod o'n bittadan kam tortiladigan bo'lsa qoniqarsiz baholangan bo'ladi yuz metrga yugurishda o'n beshu ikki sekunddan agar kechroq keladigan bo'lsa bunda ham qoniqarsiz baholanadi ming metrga yugurishda ham to'rtu ellik birdan beshu yigirma belgilangan vaqt bor agar undan kech keladigan bo'lsa qoniqarsiz baholanadi qoniqarsiz baholangan nomzodlar keyingi bosqichga qo'yilmaydi agarda nomzod belgilangan sport mashg'ulotlarida o'n besh balldan yuqori ball to'playdigan bo'lsa keyingi bosqichga tanlanish qatnashishiga tavsiya etiladi keyingi bosqich endi bu asosan psixo barqarorlikni darajasini baholash bo'yicha bo'ladi mana shu nomzodni psixologik holatini baholash qanchalik kerak soha uchun qandaydir kriteriyalar darajalar qo'yiladimi psixologik mukammallik darajasiga qarab bu psixologik intellektual rivojlanish darajasini psixologik barqarorligini baholash mezonib nomzodlarning quyidagi xususiyatlarini o'z ichiga oladi bu yerda aql zakovati umumiy intellektual salohiyati xotira mantiqiy fikrlash ziyrakligi shaxsiy os xususiyatlarini o'z ichiga oladi shularda psixologik testimizni birinchi boshlanish tartibi nomzodlar yakka tartibda yoki o'ttiztadan oshmagan holatda bitta xonada olinadi nomzodlar bilan e, psixologik test topshirish jarayonida o'zlari bilan pasportni yoki identifikatsiya id kartasini ko'rsatgan holda kiriladi nomzodlar uyga kirgandan keyin o'zlari bilan har xil e, telefon yoki kalkulyator yoki soat ular bilan ichkariga qo'yilmaydi e, test topshirish jarayonida testda xonadan chiqishi nomzodlar taqiqlanadi bu yerda sog'liq yomonlashgan taqdirda bundan mustasno e, psixologik testimiz to'rtta vazifadan iborat birinchi ikkinchi uchinchi hamda to'rtinchi vazifalar bu yerda e, oldingi buyrug'imizda umumiy vaqt o'ttiz daqiqa belgilangan bo'lsa hozir nomzodlarga ya, qulaylik yaratilgan to'rtta vazifaga yani bir yarim soat ya'ni bir soat o'ttiz daqiqa vaqt berilgan faqat test bo'ladi bu yerda to'rtta vazifadan iborat birinchi ikkinchi uchinchi vazifada qirqta savolda bu nomzodning intellektual salohiyatini rivojlantirish darajasini aniqlash bo'lsa uchinchi vazifada bir yuz ellik ikkita savol no oliy ma'lumotilar uchun agar o'rta maqs bo'lsa o'rta mahsusda sakson oltita savol berilgan to'rtinchi vazifada qo'shimcha yana bu yerda o'n beshta savol bor bu yerda bu samimiylik yoki nosamimiylikni aniqlash bo'yicha beriladigan o'n beshta savol bor bu yerda savollari o'qiladi ko'pchilik bu yerda savol bo'lishi mumkin to'la vazifani yechgandan keyin ham men tavsiya etilmadim deb ko'p e'tiroz bo'ladi nomzodlar tomonidan bu yechdi degani qabul qilindi degani emas eshitdi to'liq yechdi degani bu qabul qilindi degani emas chunki bu yerda hozir aytib o'tdim o'n beshta savoldan iborat samimiyligi yoki nosamimiyligini aniqlash bo'yicha metodikalar aholi bilan ishlashda muhim bu muhim bu yo'nalish bo'yicha chunki bu yerda savollar har xil berilgan yani, bir yuz ellikta savol ham oz savol emas chunki o'sha yerda aniqlash bo'ladi nomzodlar bilan test sinovlar tartibi guruh yoki aytib o'tganimdek guruh yoki yakka tartibda o'tkaziladi qanday tartiblarda yakka holatda qanday shaklda guruh holatida olinadi nomzodlar asosan o'zi guruh guruh holatda olinadi o'ttizta kishidan oshmagan holatda test jarayoniga qatnashish davomida sog'lig'ida sağ, yoki o'zini sog'lig'ida yomonlash yomonlik his qilayotgan bo'lsa yoki sog'liq yomonlashgan taqdirda u test sinovlariga qatnashshdan ozod qilinadi keyin lekin uni alohida o'sha kichik komissiya tuzilgan kichik komissiyani ishtirokida o'sha qatnashmagan nomzoddan yakka tartibda olish mumkin bu yerda bu isbotlab berish kerak chindan ham sog'liq yomonlashgan yomonlashgan bu yerda test kichik komissiyani ichida o'zimizni ishchi guruhimiz bor tibbiyotdan xodim ham bo'ladi o'sha sog'liq yomonlashgani to'g'risida tasdiqlangandan keyin shu yerda yakka tartibda keyin testdan so'ng alohida olinadi keyin psixologik test psixologlar tomonidan nomzod keyingi bosqichga tavsiya etilgandan so'ng bu oxirgi yakuniy bosqich bo'ladi yakuniy bosqich qulaylik taraflari avvalgisidan ko'ra hozir onlayn tarzda kuzatib borish imkoniyatiga ega bo'ladi ota onalar bevosita o'sha nomzod ya'ni farzandi komissiya a'zolarini oldida berilayotgan savollarga javob berayotganlik holatini kuzatib borish imkoniyatiga ega bundan tashqari nomzodga ya'ni ham ochiqlik shaffoflikligini ta'minlash maqsadida asosan savollar ilgari ko'p savol tug'ilardi qaysidan nimadan tayyorgarlik ko'rsak bo'ladi qaysi o'quv qo'llanmalardan foydalansak bo'ladi degan savollar ko'p bo'lardi hozirgi kunda mana ichki ishlar vazirligini an shu rasmiy saytida nomzodlar uchun savollar degan sayt bor alohida shunga kirilsa o'sha yerda ofitserlar uchun ham safdorlar uchun ham huquqshunoslik va tarbiya fanlari uchun savollar joylab qo'yilgan savollar asosan ana shu ichki ishlar vazirligining kasbiy tayyorgarlik boshqarmasi tomonidan tegishli soha xizmat rahbarlari e, bilan kelishilgan holda tayyorlangan bu yerda keyinchalik ana shu yakuniy imtihonda ichki ishlar vazirligidan mas'ul xodim qatnashadi qatnashish davomida nechta işte nomzod qatnashadigan bo'lsa aytaylik ellikta nomzod qatnashadigan bo'lsa yuzta savol tanlab olinadi bilet shaklida aynan ana shu berilayotgan savollar ijtimoiy tarmoqqa qo'yilgan savollar bilan bir xil lekin javoblari bo'lmaydi javoblari bo'lmaydi bu mm -hmm. yerda nomzod o'zi o'sha saytga kirib e, aytaylik e, huquqshunoslik fanidan bir 530 ta, 550 ta savol qo'yilgan bo'lsa tarbiya fanidan ham shuncha xuddi shu miqdorda savol qo'yilgan bo'ladi o'zi javobini topib tayyorgarlik ko'radi tayyorgarlik ko'rish jarayonida o'sha tayyorgarlik ko'rilgandan keyin bilet tortadi unga qo'shimcha vaqt beriladi 15 daqiqa alohida xonada hech kim xalaqit bermaydi yonida bitta qog'oz bitta ruchka bo'ladi xolos qolgan bir hech qanaqa telefon uyali telefon vositalari va yozish qurilmalari bilan kirishiga yo'l qo'yilmaydi nomzod o'n besh daqiqa vaqt davomida uchta savolga tayyorgarlik ko'rilgandan keyin komissiya a'zolarini oldiga kiradi berilgan savollarga istalgan joyidan u yerda albatta shart emas birinchi savolmi ikkinchi savol istalgan joyidan javob berish huquqiga ega u yerda asosan komissiya raisi ishchi guruhda tarkibida mutaxassis o'qituvchilar ham bo'ladi oliy o'quv yurtidan qolgan a'zolar o'zimizni soha xizmat rahbarlari yoshlar ittifoqi yetakchilari undan tashqari faxriylar kengashi shulardan iborat jamoatchilik asosida bo'lib o'tadi nomzod har bir berilgan savoliga eng maksimal qo'yiladigan bal o'ttiz balni tashkil qiladi har bir savolga o'n balldan bergan savolni javobiga qarab o'sha yerda mutaxassislar tomonidan u savolni qanchalik ichiga kirib bordi qanchalikodi mazmunini ochib bera oldi qanday uslubiy huquqiy asoslarni belgilab yo bo'lmasa qanday uslubiy qo'llanmalarda ko'rsatilgani yoritilganligini asoslab bera oldi agar shu narsalarni keng yoritib qanday manbalardan foydalanganligi haqida gapirib beradigan bo'lsa demak uni balli de, yetarliada ko'tarilib boraveradi ayni qaysi yo'nalishlarga oid savollar bo'lishi mumkin uchta savol uchta savol huquqshunoslik faniga oid bo'ladi birinchi savoldan demak bunda o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasidan belgilangan davlat huquq nazariyasi tarixga oid o'zbekiston respublikasi tarixiga oid savollar ana s tarix fanlaridan tushiladigan savollar tarbiya faniga to'xtaladigan bo'lsak bunda milliy istiloq g'oyasi va asosiy tushuncha va tamoyillari vatan tuyg'usi mana shu siyosiy darajadagi savollar beriladi siyosiy bilim darajasidagi ko'pgina tashkilotlarga ishga qabul qilinayotganda nomzoddan xorijiy tillarni bilishi so'raladi ichki ishlar tizimidachi yoki qaysidir bo'limlarga xorijiy til bilish talab qilinsa qaysidir bo'limlarga bu hisobga olinmaydimi ayni vaqtda bizni sohada xorijiy tilni bilish uchun ya'ni o'sha turizm sohasiga oid bo'limlar mavjud emas albatta bu xorijiy til bilish kerak bo'lgan sohalar bor bu asosan turistlar tashrif buyuradigan respublikamiz xorazm buxoro toshkent shu viloyatlarda turizm sohasiga oid bo'linmalar tashkil qilingan bizda andijon viloyatida lekin ayni vaqtda bu turizm bilan bog'liq bo'linmalar tashkil qilinmaganligi sababli bizga til bilishi unchalik muhim emas endi agar u til biladigan bo'lsa lekin bu til bilgani yaxshi albatta til bilgani uchun unga qachonki tizimga kirganidan keyin tizimga qabul qilingandan keyin til bilganlik darajasini baholash mexanizmi bor shu testdan o'tib agar belgilangan testni belgilangan darajada ballni yig'adigan bo'lsa oylik maoshiga a shu yigirma foiz ustama haqi to'lanishi belgilab qo'yilgan faqat u sohaga qabul qilingandan keyin hozirda mana shu tartibda qo'shimcha pul olib ishlayotganlar bor shundaymi albatta bor bu sohada shu o'rinda bir savol tug'iladi mana siz yuqorida psixologik imtihonlarni topshirishda o'rta maxsus ma'lumotga ega bo'lganlar uchun degan qismni keltirib ketdingizda oydinlik kiritib olsakda o'rta maxsus ma'lumotga ega bo'lgan fuqarolarimiz agar boshqa joyda ishlayotgan bo'lsa yoki kollej texnikumni bitirgan bo'lsa to'g'ridan to'g'ri ichki ishlar tizimiga kira oladimi muhtaram prezidentimiz tomonidan 2021 ming yigirma birinchi yilda tasdiqlangan qaror bor ellik yetmish oltinchi sonli unga ko'ra ikki ming yigirma birinchi yil birinchi sentyabrdan boshlab faqatgina tizimga oliy ma'lumotlik hamda oliy ma'lumotli bo'ladigan bo'lsa ofitserlik lavozimiga safdorlik lavozimlariga agarda safdorlik lavozimiga qabul qilish kerak bo'lsa oliy ma'lumotli hamda oliy o'quv yurtlarida sirtdan o'qiyotgan nomzodlar qabul qilinishi belgilangan o'rta maxsus ma'lumotga ega bo'lgan nomzodlar agarda hozirgi ayni vaqtda bizni andijon shahri va xonobod shahrida mavjud bu shtat birliklari profilaktika inspektorining jamoat tartibini saqlash bo'yicha yordamchisi lavozimida ishlayotgan bo'lsa bularga shu imtiyoz berilgan qatnashishga agarda u litsey o'zimizni ichki ishlar vazirligi akademik litsey bitiruvchisi bo'ladimi yoki bo'lmasa temurbeklar maktabini bitiruvchisi bo'ladimi shularga ham mana shu savdolik lavozimlarda qatnashish imtiyozi berilgan lekin o'rta maxsus ma'lumotga ega bo'lib kolleji tugatganmi o'rta maktab tugatib boshqa bir joyda ishlayotgan yoki ishsiz bo'ladigan fuqarolar bu tanlovlarimizda ishtirok eta olmaydi albatta ular qaysidir oliy o'quv yurtiga kirib sirtdan o'qiydigan bo'lsa shunda qatnashish imkoniyatiga ega bo'ladi gender tenglik masalasini ko'ryapmiz xotin qizlarni safi kengaygan qandaydir ularga bir imtiyozlar teng huquqlilik darajasi berildimi imtiyozlar qanday bo'lyapti ularni ishga qabul qilishda va sport bilan bog'liq aytaylik chempion darajasi borlarni ishga qabul qilishda yengilliklar qo'llanilyaptimi albatta kezi kelganda aytib o'tish joiz gender tengligi to'g'risida ham qonun qabul qilingan hozirgi vaqtda ayni vaqtda ichki ishlar organlarini har qaysi sohasida erkaklar bilan ayollar ham tengma teng yelkama yelka xizmat olib boryapti albatta rahbarlik lavozimlarida ham xizmat olib borayotgan ayol xodimalarimiz mavjud birgina ikki ming yigirma birinchi yilga to'xtaladigan bo'lsak joriy yilning avgust oyida tizimga o'n nafar ayol xodimlarni ham qabul qildik ular ichida shu o'zbekiston respublikasi chempioni jahon chempioni sportni turli turli turlari bo'yicha o'zbekiston chempioni xalqaro toifadagi sport ustalari ham mavjud edi endi tanlovga to'xtaladigan bo'lsak agarda yakuniy tanlovgacha tengma teng erkak kishi bilan ayol kishi topshiradigan bo'lsa buni soni cheklanmagan kimni bilim darajasi yuqoriligiga qarab to'plagan balliga qarab o'sha tizimga qabul qilina bu yerda hech qanaqa bir erkak kishi bilan ayol kishini ajratish masalasi yo'q profilaktika inspektor <laughs> lavozimiga bo'ladimi voyaga yetmaganlar masala bo'yicha inspektor psixolog lavozimiga bo'ladimi har qanday sohada ayollar uchun xizmat olib borish uchun hozirgi vaqtda hech qanday to'siqlar mavjud emas imtiyozlarga to'xtaladigan bo'lsak istisno tariqasida tanlov tadbirlarining jismoniy tayyorgarlik darajasini baholash bosqichidan ozod qilinadi hamda maksimal ball beriladigan demak ilmiy darajagi yoki ilmiy unvonga ega bo'lgan nomzodlarga undan tashqari oliy ta'lim muassasasini imtiyozli tamomlagan nomzodlarga <imtihazlar> <imtihazlar> professor o'qituvchi va ilmiy tarkib lavozimlaridagi nomzodlarga shu oxirgi yakuniy imtihonga qatnashish imtiyozi bor и undan tashqari o'zbekiston respublikasi chempioni o'zbekiston respublikasida besh yil so'nggi besh yil davomida chempion bo'lganlar и xalqaro toifadagi sport ustalari birinchi ikkinchi uchinchi o'rinda olgan nomzodlarga ham yakuniy imtihonga qatnashish imkoniyati bor yakuniy imtihonda to'g'ridan to'g'ri ularga sport imtihonida belgilangan o'ttiz ball maksimal ball beriladi faqatgina ularda ana shu yakuniy imtihonda tegishli balni to'playdi imtiyoz sifatida shu o'ttiz ball qo'shilib to'plagan bali bo'yicha agarda yaxshi natija ko'rsatadigan bo'lsa tizimga qabul qilinadi psixologik imtihondan ham i e, sport mashg'ulotlaridan ham ozod bo'ladi avvalgisida bu buyruq qabul qilinishidan avvalgi buyrug'imizda me'yoriy hujjatimizda demak psixologik test topshirardi faqatgina sport mashg'ulotlaridan ozod qilinardi hozirgi qabul qilingan adliya vazirligidan ro'yxatdan o'tgan me'yoriy buyrug'imizda ikkalasidan ham ozod qilingan faqatgina yakuniy imtihonda qatnashadi yakuniy imtihondan muvaffaqiyatli o'tgandan keyin agarda harbiy tibbiy komissiya tomonidan xizmatga yaroqli deb xulosa berilsa shundagina tizimga qabul qilinishi belgilangan mana yuqorida oliy ta'lim muassasalarini imtiyozli tamomlagan nomzodlar imtiyoz bilan qabul qilinadi sohaga deb aytdingizda de, kimlarni nazarda tutdingiz oliy ta'lim muassasalari deb o'g'il bola bo'ladimi yoki qizlar bo'ladimi shular agar imtiyozli oliy o'quv yurtini tugatgan bo'lsa bular ham to'g'ridan to'g'ri istalgan o'zbekiston respublikasida oliy o'quv yurtini tamomlagan nomzodlar agarda imtiyozli diplomni olib kelib taqdim qilsa to'g'ridan to'g'ri yakuniy imtihonga qo'yiladi ular sport psixologik sinovlardan ozod shundaymi Şimdiden... ozod qilinadi evet. ilmiy daraja darajali ilmiy unvonga ega bo'lgan nomzodlar aytaylik oliy o'quv yurtida bo'ladimi yoki qaysidir bir o'quv yurtlarida dars berayotgan professor maqomiga ega shunaqa ilmiy darajaga unvonga ega bo'lgan nomzodlar ham shu ularga ham shu imtiyoz belgilangan psixologik testdan hamda sport mashg'ulotlaridan ozod qilinishi belgilab qo'yilgan to'g'ridan to'g'ri yakuniy imtihonga qo'yiladi ichki ishlar sohasiga ishga qabul qilishda nomzodlarni tibbiy ko'rikdan o'tkazishda ham yengilliklar bor ekan shu haqida ma'lumot bersangiz yakuniy suhbatdan o'tgan nomzod andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash boshqarmasi yo'llanmasiga asosan viloyat ichki ishlar boshqarmasi tibbiyot bo'limiga yuboriladi ilgari tibbiy ko'rikdan keyin yakuniy suhbatga borilgan bo'lsa hozir yakuniy suhbatdan so'ng tibbiy ko'rikka kelyapti buni qayerda farqi deydigan bo'lsak juda ko'p nomzodlarni mana biz tibbiy ko'rik o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligini ikki ming o'n sakkizinchi yil to'qqizinchi aprel kungi to'qson yettinchi sonli buyrug'i talablaria asosida tashkil qilinadi bu buyruq talablariga asosan bir qator laborator instrumental tekshiruvlardan o'tish kerak bo'ladi nomzod bular qaysidir qismlari bizni tibbiyot bo'limida mavjud lekin o'zimizda mavjud bo'lmagan laboratoriya tekshiruvlarini sog'liqni saqlash boshqarmasiga qarashli ixtisoslashgan shifoxonalar laboratoriyalarga yuboramiz hozirgi paytda juda ko'p tekshiruvlar pulli bo'lganligi sababli sog'liqni saqlash tizimidagi muassasalarda pulli bo'lgani sababli bular tibbiy ko'rikdan o'tgandan so'ng yakuniy suhbatdan o't olmay qolish holatlari bo'lganligi puliga kuyib qolganligi sababli hozirgi paytda yakuniy suhbatdan keyingina tibbiy ko'rikka yo'llanma berilyapti biza hozir o'sha to'qson yettinchi sonli buyrug'imizga asosan asosan tekshirilishi laboratory tekshiruvdan o'tishi kerak bo'lgan qizil o'ngach oshqozon va o'n ikki barmoq ichak tekshiruvi qonni gepatit b va gepatit c viruslariga tekshiruvi o'y kasalligi tashuvchanligiga təş tekshiruvi bundan tashqari umumiy qon siydik tekshiruvi qonning bioximik tahlili kabi rentgen tekshiruvi hamda ekg laboratory tekshiruvlari shular ichiga kiradi təşirubə. o'ytis tashuvchanligi ot virus tashuvchanligi tekshiruvi pullik bo'lganligi sababli va boshqa bir qator yana qo'shimcha tekshiruvlarimiz bor ya'ni tor soha mutaxassislar tomonidan o'tkazilgan tibbiy ko'rikda unga yakuniy tashxis qo'yishda ikkilanish holatlari bo'ladi masalan quloqdagi parda quloq pardasini butunligi yoki eshituv eshituvni də yetarli darajada emasligi yoki yassayolik yassaayolik buni ham rentgen tekshiruv qo'shimcha tekshiruvlar majbur bo'linadiki shu nomzodlarni biz sog'liqni saqlash tizimidagi muassasalarga qo'shimcha sh tashxisni tasdiqlash uchun yuborishga majbur bo'lamiz agar bizni tibbiyot bo'limidagi harbiy tibbiy komissiya xulosasidan norozi bo'lgan nomzod yoki nomzodni ota onasi kelib ariza yozgan taqdirda biz ular bizni yuqorida turuvchi ichki ishlar vazirligi markaziy harbiy tibbiy komissiyasiga yo'llanmani qilib beramiz hamda ularni xulosasiga asosan yakuniy xulosa chiqariladi nima uchun yasi oyoq bo'lgan nomzod rad qilinadi juda to'g'ri savol ham bir nechta uch bosqichdan iborat uchta darajasi mavjud bo'lib birinchi ikkinchi daraja agar suyakda artroz ya'ni suyak yemirilish bo'lmagan hollari holatlarda ichki ishlar idoralarida ishlashga bu yaroqli hisoblanadi agar yassao uchinchi darajasi artroz bo'lmagan holatda ham bu ichki ishlar tizimiga yaroqsiz hisoblanadi agar yassa ayollikni ikkinchi darajasi artroz bilan kechayotgan bo'lsa bu yaroq hisoblanadi negaki mana hammamizga yaxshi ma'lum ichki ishlar organlari tizimi juda ko'p jismoniy harakatda bo'ladi yassa ayolida asosiy muammosi bu yerda yassa ayoli belgilangandan keyin boyagina aytib o'tdim o'zini bosqichlari bor hamda artroz ya'ni suyakni yemirilishi bu yigirma yillik xizmatga keyingi ichki ishlar tizimida orttirilgan kasallik nogironlik holatlari ko'payib ketishini oldini olish ya'ni yengilroq kasb tanlash maslahati beriladi ichki ishlar tizimida yigirma yil jismoniy zo'riqishda ishlash bularni sog'lig'iga yigirma yilga yetishiga biroq kafolat bermaganlig bermasligi sababli bularni biz ichki ishlar tizimiga yaroqsiz deb topamiz norozi bo'lgan ya'ni men to'g'ri javob yechganman deb hisoblagan nomzodlar imtihondan so'ng apellyatsiya berishi qayta ariza yozishlari mumkinmi ularni arizalari ko'rib chiqiladimi qay tartibda agarda nomzod yakuniy imtihonda to'plagan ballidan yoki kirolmay qolgandan keyin shikoyat bildiradigan bo'lsa albatta uni arizasi o'zbekiston respublikasining tegishli qonunlariga asosan jismoniyv yuridik shaxslar to'g'risidagi qonunga asosan ko'rib chiqiladi apellyatsiya tartibida ko'rib chiqiladi o'sha joyda bergan savolga qay darajada javob bergani mutaxassislar ishtirokida ko'rib chiqiladi va nomzodga tushuntirish beriladi lekin bitta narsa bor bu yerda nomzodga qayta imtihon topshirish uchun shu şu hujjat bilan me'yoriy hujjat bilan yana takroran topshirishiga yana shu boshidanbsih birinchi bosqichdan boshlab keyingi yakuniy bosqichgacha qayta topshirish uchun ruxsat beriladi avvallari takroran topshirishiga yo'l qo'yilmas edi yani, bu adliya vazirligidan o'tgan hujjatimizdan keyin shu qulaylik yaratildiki nomzodga agarda tizimga tanlov e'lon qilinganda necha marta kirsa topshirsa ham shu narsaga ruxsat berildi kirolmaydigan bo'lsa keyingi bosqichlarda yana qayta qayta topshirish chegarasi qo'yilmadi topshirish imkoniyatiga ega bo'ldi bir yilni kutmasdan bir oydan keyingi bo'ladimi yoki ikki oydan keyingi bo'ladimi mavjud bo'sh lavozimlardan kelib chiqib e'lon qilinib berilgandan keyin qatnashish imkoniyatiga ega ishga qabul qilishda belgilangan qanchadir bo'sh ish o'rni bo'ladida aytaylik o'sha oxirgi ishga qabul qilinadigan o'ringa ikkita yoki uch nafardan nomzod to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa unda kim tanlanadi mavjud bo'sh lavozimlarga yakuniy imtihonda kamida bitta lavozimga ikkita nomzodni qatnashisha ruxsat beriladi agarda mavjud bo'sh lavozimimiz aytaylik o'nta lavozim uchun yakuniy imtihonga yetib kelgan nomzod kamida yigirmata bo'lishi kerak yigirmatadan keyingisiga cheklov qo'yilmagan o'ttizta bo'ladimi qirqta bo'ladimi ellikta bo'ladimi lekin yigirmatadan kam bo'ladigan bo'lsa demak u tanlovni teng yarmi qabul qilinadi shu nomzodni bu yerda agarda ballar nisbati aytaylik qabul qilinadigan nomzod yigirmata bo'ldi yigirmanchidan keyin yigirma bir yigirma ikki teng bo'lib qoladigan bo'lsa ballari bularni ballarini hisoblashda teng bo'lib qolgan holatlarda asosan psixologik test darajasidagi ana shu birinchi ikkinchi topshiriqlardagi to'plagan balliga qaraladi yani... kimniki agar shunda nisbiy to'g'ri keladigan bo'lsa demak o'sha nomzod qabul qilinadi tizimga shu o'rinda nomzodlarda yana bir savol tug'ilishi mumkin asosan tanlov tadbirlari qachon e'lon qilinadi mana tanlov tadbirlarini asosan biz hozirgi kunda safdorlik va ofitserlik lavozimlari uchun yigirma to'rtinchi mart sanasida e'lon qildik nomzodlar yigirma kun davomida o'sha yashash joyidagi ichki ishlar organlariga fuqarolik pasporti oliy o'quv yurtini tugatib tamomlaganligi to'g'risidagi diplom harbiy guvohnomalar bilan murojaat qilinishi mumkin xizmatkash tanlov asosida ixtiyoriy tartibda yoshi o'n sakkizdan kichik va o'ttizdan katta bo'lmagan shu jumladan o'ttiz yoshdagilar ham oliy pedagog oliy psixolog va oliy huqshunoslik ma'lumotiga ega bo'lgan erkaklar biru oltmish besh santimetrdan past bo'lmagan ayollar biru oltmish santimetrdan past bo'lmagan nomzodlar qabul qilinadi asosan bu oliy ma'lumotli nomzodlarimizni oliy pedagog oliy huquqshunos ma'lumotiga ega bo'lgan nomzodlarimiz voyaga yetmaganlar masalalari bo'yicha inspektor psixolog lavozimlariga bo'lib o'tdigan tanlovda qatnashadi bundan tashqari safdorlik lavozimlari uchun ham tanlov e'lon qilganmiz keyingi faqtda islohotlardan keyin ichki ishlar organlari yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida yangi tashkil etilgan haydovchi operator lavozimlari lavozimlariga munosib nomzodlarni jamlash jamlash maqsadida ham tanlovlar e'lon qilganmiz bunda ixtiyoriy tartibda bunda ham sh o'n yoshdan kichik va 30 yoshdan katta bo'lmagan haydovchilik guvohnomasi b s toifadagi haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lgan bo'yi 175 yuz yetmish santimetrdan past bo'lmagan hamda past bo'lmagan erkaklar biru santimetrdan past bo'lmagan ayollar qabul qilinadi asosan bu yerda transport tizimlari avtomobil transporti axborot texnologiyalari va huquqiy ta'lim sohasi bo'yicha oliy ma'lumotga ega bo'lgan nomzodlar orasidan tanlovlar e'lon qilingan marhamat qilib mana shu yashash joyidagi ichki ishlar organlarini kadrlar bilan ta'minlash guruhi xodimlariga murojaat qilishlari mumkin yana bir narsaga oydinlik kiritamiz kelgusida bo'sh lavozimlarimiz masalan profilaktika inspektorigami bundan boshqa istalgan bo'linmalardagi mavjud bo'sh lavozimlari bo'yicha tanlov e'lon qilganimizda o'zbekiston respublikasinig istalgan oliy ta'lim muassasasini tamomlagan nomzodlar ushbu tanlovda qatnashish huquqiga ega bo'ladi yana bir savol qiziqtiryapti ichki ishlar sohasiga ishga qabul qilinishda bir oylik harbiy xizmatga borgan yoki bir yillik muddatli harbiy xizmatni o'taganlik ro'l o'ynaydimi muhimi harbiy xizmatga borib kelgan bo'lsa shu nomzodlar bo'yicha tanlov e'lon qilamiz o'sha tanlovda qatnashaveradi bu yerda hech qanaqa bir yillikka borib kelgan bo'lsa ham bir oylikka borib kelgan bo'lsa ham imtiyoz yo'q bu farqi yo'q sababi bu o'zbekiston respublikasi qurolli kuchlar saflaridagi xizmatni o'tagan hisoblanadi shu tartibda harbiy guvohnomasini taqdim qiladi yaroqli bo'lgan taqdirda tizimga qabul qilamiz rahmat qimmatli ma'lumotlar -ma uchun o'ylaymizki ichki ishlar sohasiga ishga kirish niyatida yurgan yoshlarimiz o'zlari uchun juda ham qimmatli muhim bo'lgan ma'lumotlarni -ma olishdi e'tibor uchun rahmat ko'rishguncha xayr salomat bo'ling sizlarga ham yana bir bor rahmat